Bismillahirrahmanirrahim ve salatu selamu ala Resulillah. Kafirler bayrağı astı çempionatlarga qatnaş hukmu qanaqa dedilar? Avvalambor çempionat degan narsada o'zi aniqlik kiritib olishimiz kerak. Kafirler bayrağı astıdami, boshqani bayrağı astıdami? Bu çempionat nima? Ya'ni musobaqa. Musobaqa o'zi shariatda 3 narsada Rasululloh sallallohu alayhi vasallam musobaqaga ijozat berganlar. Fil nasli wal huffi wal hafiri. Sahih Buxoroda hadisda kelganidek, o'q otish, ot choptirish, tuya choptirish musobaqalari. Mana shu uch musobaqadagina ijozat berganlar. O'shanga pul tikib chempionat qilinishligi yoki musobaqa qilinishligiga. Agar shu uchta musobaqadan boshqa musobaqalar bo'ladigan bo'lsa, u kimni bayrog'i ostida qilinishidan qat'iy nazar o'sha narsalar nojoiz. Agar pul tikib qilinsa, ya'ni bu qimor bo'lib qoladi. Masalan futbol bo'lsa, unga pul tikilsa yoki pul tikilmagan taqdirda ham futbol bu yuqoridagidek avratni ochib o'ynalishiga sabab bo'lsa yoki hattoki mana boks bo'lsa, boks hukmimiz oldin aytgandek, bu inson yuziga urish, shu jihatdan shariat qaytarig'i bor. Va boshqa ba'zi sport turlari, aksar sport turlari bo'lsa, ularda masalan shar'iy ma'nolar ko'p bo'ladi. Endi agar unga kofir bayrog'i ostida chiqishlik qo'shilsa, yana bunda muammo kattaradi. Chunki Rasululloh sallallohu alayhi vasallam hadisda aytganlarki, "Man qatala tahta ra'yatin 'ammiyya yad'u ila asabiyya aw yansuru asabiyya mata mata mitatan jahiliyya." Kim ko'rkorona bayrog'i ostida jang qilsa, qavm parastlikka chaqirsa yoki qavm parastlikka nusrat bersa, o'lsa jahiliyat o'limida o'lim topibdi deganlar. Masalan, o'sha qorda aytganimizdek kurash tushyapti. Ko'rkorona bayroq ostida kurash tushyapti. Ya'ni ko'rkorona bayroq degani ana shu islom bayrog'i bo'lmagan har qanday bayroq ko'rkorona bayroq degani. Shunaqa bayroq ostida jangga tushyapti. Kurashga tushyaptimi, boksga tushyaptimi? Hadis aslida haqiqiy jang to'g'risida kelgan, lekin bu ma'nolar ham shunga kiradi. Bir qavmgagina g'alaba qilish uchun urushsa yoki bir qavmnigina e'zozlab urushsa, mana hozirgi bu chempionatlarda xuddi shu narsa ham o'zi bo'ladi. Bir qavmni, ya'ni bir yurtni, vatanni degan bir da'vo bilan kurash yoki jang yoki nima qilsa o'shunaqa qilinadi. Shunda o'lib qolsa jahiliyat o'limidan o'lim topdi deganlar, harom o'ldi degan ya'ni. Chunki g'oya yo'q bu qilinayotgan ishdan. Shariatda ruxsat berilgan sport turlari bo'lsa, bu Alloh yo'lida jangga tayyorlanish uchun shunga bir e'dod bo'lsin, tayyorgarlik bo'lsin degan ma'no uni orqasida ko'zda tutilgan. Endi bir inson kofir bayrog'i tagida qanday qilib e'dod qiladi? Bu mutlaqo mantiqsiz narsa. Va aksincha ularga biz e'zoz berishimiz emas, ularga nisbatan biz qamal qilishligimiz kerak. Alloh subhanahu taolo oyatda aytganidek, وحصروهم وقعدوا لهم كل مرصد. ularni qamalga olinglar va har joyda ularga pistirmaga turinglar degan. Ya'ni ularni bayroq ostida turib bir chempionatga ishtirok etinglar yoki ularga shunaqa qilib g'alaba qilib e'zoz beringlar degan emas. Ularni aksincha toraytiringlar, ularni izzatini, kuchini, moliyaviy, moddiy tomondan, hamma tomondan, ma'naviy tomondan ularni quvvatini kamaytiringlar degan. Va yana aksincha ular bizdan qattiqqo'llik, qo'pollikni topishligi kerak, yumshoqlikni emas. Alloh subhanahu taolo aytganidek, "Va yajidu fikum g'ilza." Ular sizlarda qattiqqo'llikni topsin degan. Bu chempionatda ishtirok etadigan odam qayerdan ularga qattiqqo'llik qiladi? Aksincha, ularga bu yumshoqlik qilyapti va ularga foyda keltiryapti. Alloh taolo Muhammad alayhisalom ashablari haqida "Ashidda va alal kuffar." Ular kofirlarga nisbatan shiddatlik. Rahama u baynahum. O'rtalarida esa nihoyatda rahmdil degan. Shuning uchun mutlaqo bu narsa nojoiz. Ularda chempionatlarga qatnashlik qanaqa sport turi bo'lishidan qat'iy nazar, kofir bayroq ostida o'shanga chiqishlik, bu kufr shiorini ko'tarib chiqishlik bo'ladi. Vallohu alam.